Yaqinroq keling. Yana ham yaqin. Qanchalik diqqat bilan kuzatsangiz, sizni aldash shunchalik oson kechadi. Qarta dastasini varaqlayman. Siz esa qartangizni eslab qoling. Faqat bunisini emas, diqqat bilan kuzating. Juda tez, yana bir marta. Tayyormisiz? Ha. Juda soz. Tanladingizmi? Ha. Eslab qoldingizmi? Ha. Uni dastada ko'ryapsizmi? Yo'q. Juda ham diqqatli ekansiz. Boydan beri nima deyapman? Qanchalik diqqatli bo'lsangiz, seni aldash oson kechadi.